Subhanahu va taolo Qur'oni Karimda barcha odamlarga nido qilib, xitob qilib aytadi: "Ya ayyuhan nasu, inna va'dallohi haqqun. Fala taghurrannakumul hayatud dunya va la yaghurrannakum billahil gharur." Ey odamlar, hammangiz. Hay odamlar, Allohning va'dasi haqdir. Alloh bu dunyoda qilgan narsangni hisob kitob qilib yozib boraman dedimi, va'dasi haq, yozib qo'yadi. Alloh ajaling yetgan kuni joningni olaman dedimi, va'dasi haq, oladi. Alloh qiyomat qoyim bo'lganda qayta tiriltiraman dedimi, va'dasi haq, qayta tiriltiradi. Alloh qiyomatda hisob kitob qilaman seni hammangni, zarra misqolisini ham chetda qo'ymayman dedimi, Alloh taolo qiyomatda hisob kitob qiladi. Zarra misqoli og'irlikdagi narsani ham chetda qo'ymaydi. Alloh har bir narsani jazosi yoki mukofotini beraman deb va'da qildimi? Ana Alloh zarra misqolidagi yaxshilikni ham mukofotini beradi, ana shunchalik yomonlikni ham jazosini beradi. Alloh iymon bilan, ibodat bilan, amali solih bilan o'tganlarni jannatimga kiritaman dedimi? Kiritadi. Alloh kufr bilan, isyon bilan, nifoq bilan, fisq-u fasod bilan, yomonlik bilan o'tganlarni do'zaximga kiritaman deganmi? Kiritadi. Bas shundoq ekan, sizlarni bu dunyo hayoti g'ururga ketkazib qo'ymasin. Bu dunyoni zeb-i ziynatidan aldanib qolmanglar. Bu dunyoni hoy havasiga uchib ketmanglar. Bas shundoq ekan, sizlarni g'arur ismli shayton, ko'p g'ururga ketguvchi badbax aldab qo'ymasin. Shaytonning yo'liga tushib qolmanglar. Uni gapiga aldanib, Allohdan uzoqlashib qolmanglar. Alloh subhanahu va taolo boshqa bir oyatda aytadi. Bismillahirrohmanirrohim. كل نفس زائقة الموت إنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور هر بر نفس أولش بار هر بر تريك جان بار كي أولم شربتن تتيدة أنا أوش أولب آخرت كي بارغانينز ده sizga beriladigan ajrlarni hammasini to'liq olasiz qiyomat kunida. Ana shu hammani qilganiga yarasha jazosi yoki mukofoti berilayotgan qiyomat kunida kimki do'zoxdan uzoqlashtirilsa va jannatga kiritilsa, batahqiq yutibdi. Bu dunyoning matohi g'ururdan boshqa narsa emasdir. Qiyomatda jannatdan uzoqlashtirilmasdan jannatga kiray, do'zoxdan uzoqda qolay degan banda bo'lsa, mana shu dunyoning matohiga, g'ururiga berilib qolmasin, aldanib qolmasin, dunyoni bekorchi, behuda savdosiga qo'shilib qolmasin, shahvatiga berilmasin, Allohni bilsin. Ana, mana shundoq bir ajoyib narsa. Bu dunyoning matohi hech narsaga arzimaydi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom aytadilarki, "Inna mawzi'a sawtin fil jannati khayrun min ad-dunya wa ma fiha. Wa in shi'ta faqra'u." deb hozirgi oyatni o'qiganlar. Jannatdan bitta qamchi, bitta qamchilik joy olish ham dunyoning hammasi va uning ichidagi barcha yaxshiliklarni to'plaganda o'sha qamchidagi joy jannatda afzal deydilar. Agar ishonadigan, ishonmaydigan bo'lsangiz, mana shu oyatni o'qib ko'ringlar. Hozirgi tafsir qilgan oyatimiz. Ana bitta qamchini joyi bir qarich ham kelmaydi. Qamchini o'zimiz hammamiz bilamiz. Shu qamchini miqdoridagi jannatdan yer bu dunyoni hammasi va uning ichidagi barcha narsalarni qo'shganda ana shu afzal bo'lar ekan. Xo'sh, shunchalik afzal narsa turib yana dunyoni matohini g'ururiga ketishga nima yo'l bor? Qaysi aqlli banda bu yo'lni tanlashi mumkin?